Tekshirildi. Ehsonov qovunlari mana normada 76. A tak, agar o'zi qovungan 90 gacha norma mumkin. MDU bo'yicha Ehsonov eng yaxshi qovunlar sotib tashladilar. Bozorga kelib. Meni biz Mana bo'ldi. Yaxshi bolaga o'chiring. Boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillah. Bismillah. Maydon, arza, arbuz. Arbuz. Necha chiqish kerak o'zi? 60 chiqish kerak. Mana. Rezultat 26. Tarvuz yaxshi tarvuz. Rasmga turadingizmi? Ayting o'zingiz mana gapiring. Mana tarvuz normal, tarvuz 26 chiqqan nitrati. Juda ham yaxshi tarvuz. Mana. Чисто originali mana opani o'zi 60 bo'lishi kerak o'zi, chunki yarmigacha ham kelmayapti, yaxshi. Tarvuz yaxshi. Mana yurtdoshlarimiz eshitdinglar. Assalomu alaykum. Mana men hozir laboratoriyaga keldim. Mana hamma narsalarni yurtdoshlarimiz mahalla ko'ydamiz, mana hamma narsani laboratoriyasi mana. Hozir mana qovun tarvuzi olib keldim mana. Qovun tarvuz olib keldim. Hozir shuni endi nitratini o'lchab ko'ramiz mana. Hozir, xudo xohlasa. Hozir kesib boshlanadi.